Davramizda Rustam qori Tursunovga g'oyibona shogird bo'lib, uni san'atiga mehr qo'yib, shu yo'lda, san'at yo'lida xizmat qilib kelayotgan Bahodir Qo'rg'onboyevga so'z bersak. Marhamat. Albatta shu bugungi ko'rsatuvga tashrif buyurgan hamma aziz mehmonlarga albatta o'zimiz minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Shu ustozimizni xotirlab tashrif buyurgan, uzoq yaqindan kelgan hammalarga avvalambor ming rahmat. Men o'zim ham shu Rustam qoraga oxirgi kunlari shu ko'rish nasib bo'lgan. Shu 1986-yildan boshlab men o'zi eshitishni boshlaganman. Shu 86-87-yillardan boshlab shu magnit tasmalar orqali eshitishni boshlaganman. Toki shu 89-yilgacha faqat Rustam akamni eshitganman men. Men suydiganman, seni deganman. Men seni deganman, seni deganman. Bir og'iz so'z aytar diya kelgan. Seni yuragimga do'st deb bilganman. Sevgilim, sevgilim, unutma meni. Sevgilim, sevgilim, unutma meni. 89-yildan boshlab sekin-sekin shu Rustam aka qo'shiqlarini ijro qilishni boshlaganmiz. Shu 1990-yil 12-sentyabrda bir xonadonda xizmatda bo'lib turganimizda shu Rustam aka qo'shiqlarini so'rab qolishgan. Endi shu Tabassumingdan degan qo'shig'i endi ijro qilib boshlagan paytimizda shu qo'shiq ijro qilib turganimizda Rustam akam kelib qolgan ekanlar. Endi men sezmay qolganman o'shanda. Shu qo'shig'i endi eshitibdilar. Shu qo'shig'i ijro qildik. Shu bilan Rustam akam keldilar deb qolishda to'xtadik, darrov ularga navbat berdik. Endi kelib men bilan salom alaykum qilgan bo'ldik. Ikkalamiz tanishib o'sha yerda bizani ko'rishtirishdi. Endi o'zi undan oldin bir niyat qilib yurardik endi biz shu ustoz akalarimiz yonimizda yurgan sozanda, xonanda ustoz akalarimiz shu Rustam aka bilan sen uchrashishing kerak deb aytib yurishardi endi. Hech nasib qilmadi. Endi o'sha kungi nasib bo'lgan ekan. Ham birinchi uchrashuvimiz, ham oxirgisi bo'ldi. O'sha yerda Rustam akamni duolarini oldik. O'sha yerda tanishdik ham. Shu bilan endi manguga ajrashdik ham desak to'g'ri bo'ladi menimcha. O'sha kuni endi juda ham bir boshqacha shunaqangi ijrolar qildilarki, ta'rifga so'z yo'q. Qora sochlar o'sib toshga tushibdi. Qora sochlar o'sib toshga tushibdi. Hamma savdo bizni boshga tushibdi. Tilab olgan tilanch sevgim kelib bag'rim toshga tushibdi. Yoril dedim, yorilmadi tosh. Yoril dedim, yorilmadi tosh. Dilga qoril dedim, qorilmadi tosh. Qancha to'ksam ko'z yoshimni battarroq ichim yetim bo'ldi. Yo
Hattoki yonlaridagi borgan, o'sha birga borgan sozandlar ham mana Alisher akam shu yerda. Shu oxirgi ijrolarida shunaqangi torda shunaqa ijrolar qilib tashadilarki, umuman bu yoqdagi sozandalarga joy qolmadi. Afsuski o'sha paytda endi oddiy o'sha magnitofon ham bo'lmagan ekan, o'sha paytda shu yozilmay qoldi. Shu juda ham bir boshqacha ijrolar bo'lgan edi endi o'shanda. Endi ertasiga shu xizmatga borganimizda endi bunaqa bir mashhum hodisani eshitib qoldim endi o'sha yerda. Men ashula aytolmay qolganman gap ochig'i. 17 yosh, 18 yosh bola edim o'sha paytda. Juda ham endi boshqacha holat bo'lgan. Endi o'shandan beri qo'limizdan kelgancha haligacha shu Rustam akam ijodlarini eshitib haligacha o'rganamiz. Qora sochlar o'sib qoshga tushibdi. Qora sochlar o'sib qoshga tushibdi. Hamma savdo bizning boshga tushibdi. Hamma savdo bizning boshga tushibdi. Tilab olgan tilanchi sevgim kelib bag'ri toshga tushibdi. Tilab olgan tilanchi sevgim kelib bag'ri toshga tushibdi. Yoril dedim, yorilmadi tosh. Dilga qoril dedim, qorilmadi tosh. Yoril dedim, yorilmadi tosh. Dilga qoril dedim, qorilmadi tosh. Qancha to'ksam ko'z yoshimni battarroq ichib metin bo'ldi yor, bo'lmadi tosh. Qancha to'ksam ko'z yoshimni battarroq ichib metin bo'ldi yor, bo'lmadi tosh. Bir bandiday bag'ri toshga boylandim, ketolmadim, to'kildi bandim. Bir bandiday bag'ri toshga boylandim, ketolmadim, to'kildi bandim. Xon qilurga davlatim yo'q edi-ku, nechuk yana kelingiz deb tilandim. Xon qilurga davlatim yo'q edi-ku, nechuk
yana kelingiz deb tilandim. Vida demey, vidalarni kuydiray. Sevdim demey, sevgilarni sevdiray. Vida demey, vidalarni kuydiray. Sevdim demay, sevgilarni sevdiray. Sizga mening bitta sevgim yetmasa, shu sevgimga qo'shib jonimni beray. Sizga mening bitta sevgim yetmasa, shu sevgimga qo'shib jonimni beray. Qora sochlar o'sib qoshga tushibdi. Qora sochlar o'sib qoshga tushibdi.